haydovchilarning umuman o'zaro madaniyati, xuddi shuningdek yo'l harakati qoidalariga rioya etilishi, umuman ularni o'zi bilishi, anglab yetishi juda muhim ahamiyatga ega. Afsuski hozir uchrab turibdi bu narsa, bu muammolar bizda ko'chalarda. Aynan shu avtobus saroyining xodimlariga keladigan bo'lsak, birinchi navbatda biz haydovchi kadrlarni jamlash bo'yicha bir guruh tashkil qildik. Hozirgi kunga kelib, topshiriqdan keyin keyingi 3 kun ichida 200 dan ortiq haydovchilarni jamladik. D toifasiga ega bo'lgan, yetarli malakaga ega bo'lgan haydovchilarni jamladik va ular bilan hozir dastlabki o'quv treninglari boshlab yuborildi. Qisqa muddatli bunda bizga Toshkent shahrida joylashgan o'quv tashkilotlari yordam bermoqda va albatta bular yakuniga borib sinovlar qabul qilinadi va sinovdan keyin ularni avtobusni boshqarishga yo'l qo'yiladi. Xuddi shunday hozir ishlab turgan haydovchilar bilan ham alohida suhbatlar va xuddi shunday ekspress trening kurslari o'tkazilishi rejalashtirilgan. Bular barchasi o'ylaymanki ularning huquqiy savodxonligi hamda yo'l harakati qoidalarini o'zlashtirishga ijobiy yordam beradi deb o'ylayman.